Hurmatli tizim foydalanuvchilari, ushbu video qo'llanmada yagona savolnoma modulini ishlash tartibi bilan tanishib chiqamiz. Dastlab chap menyuning yagona savolnoma bo'limiga kiramiz. O'ng tomondagi qo'shish tugmasini bosamiz va bizga kerak bo'lgan fuqaroni ro'yxatdan tanlashimiz yoki uni qidiruv yo'li orqali belgilashimiz mumkin bo'ladi. Fuqaroni tanlaganimizdan so'ng unga tegishli bo'lgan shaxsiy ma'lumotlari avtomatik tarzda shakllanadi va qo'lda to'ldiriladigan va belgilanadigan joylarni to'ldirib chiqamiz. Oilada kimlar ishlaydi? Agar fuqaroning o'zi bo'ladigan bo'lsa, o'zi ishlaydi tanlaymiz. Oilaning bir oylik daromadini belgilaymiz. Fuqaroning nomida mol-mulk mavjud yoki yo'qligini belgilab o'tishimiz kerak bo'ladi. Agar mavjud emas bo'ladigan bo'lsa, mavjud emas bo'limini belgilashimiz zarur. Qaramog'ida farzandlari mavjud yoki yo'qligini belgilab o'tamiz. Bandlik holati bo'yicha hozirgi ish joyi avtomatik tarzda shakllanadi. Shuningdek, qaysi turdagi bandlik holatiga mansubligini belgilab o'tamiz. Oilaviy holat ham avtomatik tarzda shakllanadi. Odatda qancha vaqt oralig'ida tibbiy ko'rikdan o'tib turishi bo'yicha ma'lumotni ham belgilab o'tamiz. Ijtimoiy reyestr va daftarlarga kiritilganligi bo'yicha ma'lumotni ham belgilab o'tamiz. Reyestr daftaridagi holati. Agar reyestr daftarlarida turmaydigan bo'lsa, reyestrda turmaydini belgilaymiz. Nogironligi bo'yicha bor yoki yo'qligini ham belgilashimiz mumkin bo'ladi. Agar nogironligi bor bo'ladigan bo'lsa, albatta guruhini tanlash majburiy hisoblanadi. Yo'q bo'ladigan bo'lsa, guruhini belgilash majburiy emas. Egallagan kasb-hunari. Aynan fuqaroning kasbini yozib qo'yishimiz zarur bo'ladi. Yashash joyi bo'yicha qayerda yashashini belgilaymiz. Xonadonida mavjud qo'shimcha imkoniyatlarni tanlashimiz mumkin bo'ladi. Bunda bir nechta imkoniyatlarni ham belgilashimiz mumkin. Agar mavjud bo'lmaydigan bo'lsa, yo'qni tanlaymiz. So'ng aniqlangan muammolar, ya'ni muammolarini belgilashimiz zarur. Bir nechta turdagi muammolarni ham belgilashimiz mumkin bo'ladi. Agar muammolari mavjud bo'lmasa, yo'qni belgilashimiz zarur. Muammolari mavjud bo'ladigan bo'lsa, albatta bajarish darajasini tanlaymiz. Bajaradigan yettilikdan mas'ul xodimni belgilashimiz kerak. Shuningdek, ijro muddatini belgilab o'tishimiz zarur bo'ladi. Agarda ushbu fuqaroda muammosi yo'q bo'ladigan bo'lsa, u holatda bajarish holati, bajarishga mas'ul va ijro muddatini belgilashimizga hojat qolmaydi. Va saqlash tugmasini bosamiz. Yagona savolnoma asosida o'rganilgan fuqaroning muammosini bajarish uchun natija kiritish tugmasini bosamiz. Ushbu joyda ijro holati, ya'ni hal etildi yoki rad etilganligini belgilab o'tishimiz kerak. Shuningdek, qisqacha izoh qo'shimcha ravishda natijaning faylini ham yuklab qo'yishimiz mumkin bo'ladi va saqlash tugmasini bosamiz. Muammosi yo'q fuqaro bo'ladigan bo'lsa, u holda hech qanday bajarish holati bo'lmaydi. Yagona savolnoma moduli ushbu tartibda ishlaydi.